Endi islomga yangi kirganlar bilan Hunayn g'azotiga borishdi. Hunayn juda bir katta g'azot bo'ldi va juda ko'p boylik tushdi. Juda ko'p boylik tushdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam endi islomga yangi kirgan odamlarga o'zini qabilasi Qurayshga o'ljalarni juda bir saxovat bilan tarqatdi. Bitta misol. Abu Sufyon ibn Harb Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelib, "Ey Muhammad, menga ham o'lja ber" deganida 100 uquya oltin, 100 uquya kumush dedi. Shuni to'kishdi oldiga kumush bilan oltinni. Haligi sahiylikni ko'rib turib Abu Sufyon o'g'li Muoviyaga ham 100 uquya oltin, 100 uquya kumush dedi. Payg'ambarimizni berayotganligini ko'rib, payg'ambarimiz ularni qalbini kasb qilish kerak. Islomga kirdi, lekin hali qalbi islomga tamomiy bo'ysungan emas. O'g'lim Yazidga ham dedi, kichkinasiga ham dedi. 100 uquya oltin, 100 uquya kumush dedi. Qancha bo'ldi? 600 uquya vest bo'ldi. Payg'ambarimizning saxovatini ko'ring. Yana kim bular? 21 yil dushmanlik qilib, kecha islomga kirganlar. Payg'ambarimiz ularni qalbi mana shunday bir asir qildi. Hammaga berdi. Bir sahro oilasidan kelib, "Ey Muhammad, menga ham" dedi. Uni bir vodiy qo'ydan ajratib olib ketaver dedi. O bir juda katta miqdorda ot, tuya, qo'ylar tushgan edi. Ishonmasdan hali sahroyi sekin bordida bir 30 tasini mi 40 tasini bir ajratib turib, bunday haydadi. Xo'sh, haydab turib orqasiga qarab-qarab qo'yapti. "Biroq men qilamikin" dedi. Hech kim indamadi. Yana haydab ketib qarayapti. Hech kim indamadi. O'zini qabilasi yetib borgandan keyin, "O, haloyoq" dedi. "Boringlar, Muhammadga iymon keltiringlar. Muhammad kambag'al bo'lib qolishidan qo'rqmaydigan odamlarga sadoq qilyapti" dedi. Odamlar kelib iymon keltirishni boshlashdi payg'ambarimizga. Payg'ambarimiz qo'li yo'g'ida ham da'vat qilgan, hech narsasi yo'q paytida ham. Endi qo'lida dunyo bo'lganda ham da'vat qilyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'lida hech narsa yo'q bo'lgan paytda ham sabr bo'lgan, rozi bo'lgan. Endi dunyo oqib kelganda ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turtib yurib shu olib ketishdi. Payg'ambar menga, senga ham, menga, senga. Payg'ambarimizni turtib daraxtga taqib qo'yishganda ridolari ilashib qolib, ridosi ilashib qoldi, o'zini surib yuborishdi bu yoqqa. "Ey, ridoimni qaytarib beringlar. Hammasini beraman. 5 dan beri menga, 5 dan birini ham sizlarga beraman" dedi. Hammaga hamma yo'q tarqatdi. Faqat ansorlarga hech narsa bermadi. Ansorlar kim edi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 13 yil Makkada da'vat qilib, qavmini sig'dirmaganida ularni yurtiga yasribga borganida, yasribliklari. Ularga hamma yo'q deb berdi. Mana shu 8 yil payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga ko'chib borgan bo'lsa, 8 yil Rasulullohning oldida turib, moli, jonlarini, qonlarini, umrlarini, borlig'ini fido qilgan kishilar edi. Xizmat qilib qo'yishgan edi. Endi bular esdan chiqib qoldi. Payg'ambarimiz ularga hech narsa bermadi. Bittasiga bir chaqa ham bermadi. Shunda boshqa qabilalarda bunaqa bir katta bir saxovatlarni ko'rganligini ko'rib turib, ansorlar aytishdiki, "Hayda Rasululloh o'zini shaharga qaytdi, o'zini qabilasiga qo'shildi. Endi biz kerak bo'lmay qoldik-da" deydi. Bu buyuk axloq egasi bunday odamlarni faslini bilmasdan esdan chiqarib qo'yishi mumkin emas. Sa'd ibn Ubada roziyallohu anhu ansorlarning sayyidi bu gapni eshitib qoldida ansorlarni norozi bo'layotganligini payg'ambarimizdan. Payg'ambarimiz oldiga shoshilib keldi. "Qarang, nimaga sayyid deyapmiz bu odamni? Qavmida bo'layotgan o'zgarishni, payg'ambarimizga nisbatan muomalasi yomon bo'lib qolayotganligini eshitib turib, bo'pti demayapti. Shu kasalni tuzatish uchun yugurib boryapti. Bizda ham sayyidlar bormi? Mahallalarda, qavmlarda, urug'larda ishida? Yo'q unaqa qavm sayyidlar, ishonaveringlar. Chunki sayyid kim? Albatta puldor degani emas. Kambag'al odam ham sayyid bo'lishi mumkin. Sayyid qavmini g'ami bilan, tashvishi bilan yuradigan odam. Qavmida bir o'zgarish bo'lsa tuzatadi, intiladigan odam. O'lganda boradigan, kasal bo'lganda ziyorat qiladigan odam. Bizni sayyid desa boy deb tushunmanglar. Sa'd ibn Ubada qavmidagi bir o'zgarish ko'rib bordi. "Ya Rasululloh, ansorlar sizni qilgan ishingizdan norozi bo'lishyapti" dedi. Rasululloh, "Ey Sa'd, sizchi? Siz o'zingiz nima deysiz?" dedi. "Ya Rasululloh, men ham qavmim bitta odamimanda men ham" dedi. "Men ham norozi bo'lyapman" dedi. Deganida payg'ambarimiz yig'ingan ansorlar dedi. "Faqat ansorlar kelsin, yig'ilganda meni chaqiring" dedi.
Ansorlar hammasi yig'ilganlaridan keyin payg'ambarimiz ularni oldiga borib, endi bu norozi bo'layotganlarni qalbini qanday payg'ambarimiz kasb qilyapti? Ya ma'sharal ansor, alam atikum zullalan fahdakumulloh va alatan fa'gnakumulloh va a'da'an fa'allafallohu bayna qulubikum. Payg'ambarimiz ansorlarni orasida turib xutba o'qib shunday dedi. Ey ansorlar jamoati, zalolat dedilar, Alloh hidoyat qildimi men tufayli? Faqr dedilar, men tufayli Alloh sizlarni boy qildimi? Bir-biringlarga adovatda dushmanchilik dedilar, men kelib Alloh qalbingizni ulfat qildimi? Tarqoq dedilar, men tufayli Alloh sizlarni bir qildimi? O'zini fazlini eslatyapti. Men sizlarga shuncha yaxshilik qildimmi deyapti. Ular innamay turishdi. Ala tujibun ya ma'shar al-ansor. Ya ansorlar javob bermaysizlarmi? Ular Rasul nima deymiz? Minnat qilish Alloh va Rasulining haqqi deb turishdi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar, agar xolasanglar javob berishingiz mumkin. Va javob bersanglar haq bo'lasizlar. Aytsanglar bo'ladi. Quvilgan holda keluvdingiz ya Rasululloh, biz qabul qiluvdik. Faqir holda keluvdingiz, biz o'zimiz ko'mak beruvdik. Mahrum holda keluvdingiz, yordam beruvdik. Qo'rqgan holingizda keluvdingiz, xotirjam qiluvdik desanglar haq bo'lasizlar. Payg'ambarimiz o'zini ularga ko'rsatgan fazlini va ularni ko'rsatgan fazlini eslatyapti. Adolatni ko'ring. Ansorlar nima deydi? Minnat qilish Alloh va Rasulining fazli haqqi. Minnat qilish Alloh va Rasulining haqqi. Innamay turishdi. Bu Rasululloh tarbiya qilgan odamlar. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: "Ya ma'shar al-ansor, laqad wajadtum fi anfusikum alayya fi lu'atin ta'allaftu biha quluban dakhlat islama hadisa." Ya ansorlar, kecha islomga kirgan odamlarni qalbini ulfat qilish uchun dunyo matolarini berib, qalbini o'zimizga ulfat qilaylik desam, sizlarga bermasam mendan norozi bo'ldinglarmi? Sizlarni iymoningizga topshirgan edim. Sizlar rozi bo'lmaysizlarmi? Hamma odamlar qo'y qo'zilarni uylarga haydab kelsa-yu, sizlar Rasulullohni uylarga olib kelsanglar rozi bo'lmaysizlarmi? Ya'ni hamma mol qo'zilarni olib ketadi, sizlarning uylarga Rasululloh bilan qaytib kelishingiz sizlarni rozi qilmaydi degan rasul ansorlar dotib yig'lashdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ey ansorlar, agar odamlar bir vodiyga yursa, ansorlar bir vodiyga yursa, ansorlar vodiysiga yuraman. Parvardigor ansorlarni rahmat qilgin. Farzandlarini rahmat qilgin, farzandlarini farzandlarini rahmat qilgin" deb duo qildi. Ansorlar tamomiy suratda, komil suratda rozi bo'lishdi. Chunki ular Rasulullohni o'zlari bilan olib ketishadi. Ansorlar meni yuragim degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Kim ansorlarga dushmanlik qilsa, parvodiga o'zing dushman bo'lgin. Kim ansorlarga do'st tutsa, o'zing do'st tutgin dedi. Shunday qilib ularni rozi qildi. Rasul